Hamsterdan do'stlar 4 ta kalta olishni o'rgataman. Yangi yana chiqdi. Playground degani chiqdi do'stlar. Xo'p, agar telefoningizlar mening telefonimga o'xshab Android bo'ladigan bo'lsa, qaranglar, buni bosib ustiga bitta bossanglar, mayda ko'ch play degan knopka bor. Playni bosasizlar, lekin sizlarda mundaqa veb-sayt ko'p o'tadi. Buni ko'chirsanglar ololmaysizlar bonus, ololmaysizlar. Chunki mana unda o'yinga kirganlarda mana bu narsa yo'q. Agar sizlarda Android telefon bo'ladigan bo'lsa, 100% mani Telegram kanalimga kirib, mana o'yinni ko'chirib olish deb yozib qo'yibman, mana rasm tashlab qo'yibman. Aynan mana shu videoni, mana video ko'ryapsizlar-ku, mana shu videoning tagida bo'ladi. Birinchi navbatda mana o'yinni ko'chirib olishni bosasizlar mana. Sizga o'xshab men ham shu ishni qilaman mana. Xo'p, birinchi navbatda, demak, Telegram kanalga kiramiz do'stlar mana. Hozir. Agar bunday qilmasanglar, sizlarda chiqmaydi mana. O'yinni Telegram kanalimga kirasizlar, Dilmurod Po'latovga. Xo'p, mana o'yinni ko'chirib olish mana. Bosaman. O'yinni ko'chirib olish uchun Play Marketga o'tib o'tadi do'stlar mana. Play Marketdan o'yinni ko'chirib olamiz. Diqqat qilamiz do'stlar, agar o'yinni Play Marketdan ko'chirmasanglar, o'yinda mana bunday rasm chiqmar ekan. Yarim soat vaqtimda oldim mana kolumnisti rasmi chiqar ekan. Chunki bu yangi versiyasi ekan. Agar silka orqali ko'chiradigan bo'lsa, eski versiyasini ko'chiradi. Tushundingmi? Shuning uchun Telegram kanalimdan ko'chirib olishingiz kerak. Yoki Telegram kanalimni to'g'ridan-to'g'ri linkini aytib ketaman mana ko'chirib turgancha mana. Nima edia deb yozsanglar mana. Nima edia deb yozsanglar Telegram kanalimga o'tib kiradi mana. Mana o'yinni ko'chirib olish knopkasini bosib, bemalol o'yinni ko'chirib olasiz. Sizlar kutib turasizlar endi. O'yinni ko'chirib olgancha do'stlar. Tushunarli mana. Telegram kanalim nima edia deb yozsanglar shuni qidiruv bo'limiga. Nima edia deb yozsanglar bittada kanalim chiqadi. Mana shu o'yinni ko'chirib olasizlar. Xo'p, hozir ustunovka qilyapti, deyarli ko'chirib bo'ldi do'stlar. Hozir addushi men sizlarga 4 ta kalitni olishni o'rgataman, o'yin deb o'ynab ham ko'rsatib beraman do'stlar. Konkret mana. Xo'p, mana play deb bosamiz endi. Turamiz, o'yinni ochyapti. Xullas, continue ni bosamiz. Qaranglar do'stlar, bu yerda o'yin qanday o'ynaladi. O'yinni o'ynash ekranni bosib turish kerak, tushunarlimi? Ekranni bosib tursangiz, verik tez yuradi. Agar ekranni bosib turmasangiz, verik sekin yuradi. Chunki mana ekranni bosib turaman. Birinchi o'rinda olishimiz kerak, tushunarlimi? Birinchi o'rinda olmasak, uje rasvo bo'ladi. Qaranglar, mana ekranni bosib turaman. Ekranni bosib turasa tez yuradi, yoqqa buqa silsanglar, yoqqa buqa buriladi mana. Mana ekranni bosib turibman mana, qo'lim bilan ketdik mana. Mana o'siga chiqsanglar, hop, sakraydi mana. Faqat daraxtga urilib ketmas kerak. Xo'p, mana bunday qilib o'ynamasam, juda o'ynamayapman mana. Mana shunaqa belgilarni ursanglar bo'ladi yaxshilab. Xullas, mana shunaqa o'ynaysizlar. Ekranni qo'limni qo'yganim yo'q, ko'rib turibsizlar mana. Ekranni mahkam ushlab turasizlar mana. Yiqib-yiqa burasizlar keyin mana ketaveradi mana. Xo'p. Belgilarni urib uchirib olsanglar yaxshi, bonus ham beradi mana. Mana 4-chi, 1-chi o'rinda kirib kelgan va tepada o'rni yozilgan mana. Ko'rdinglarmi mana? Tepada o'rni yozilgan. Mana shunaqa devorlarni birortasini urib olsanglar bonus beradi. Mana 1-chi o'rinda kirib keldim. 1-chi o'rinda olishimiz kerak do'stlar mana. Birinchi o'rinda kirib keldim. Xo'p. Xo'p, endi reklama chiqib o'g'irishi mumkin, lekin mana uje reklama chiqishni boshlaydi do'stlar. Jonga tegan no thanks ni bosasiz, ketdi reklama. Xo'p, reklama tugagancha kutib turamiz. Xo'p, aytib o'tganimdek, Telegramdan o'yinni bemalol nima edia kanalidan ko'chirib olasizlar. Xo'p, mana close qilib yuboraman reklamani. Xo'p, mana bir marta yutdim. Xo'p, mana. Mana verik sotib olinglar deyapti. Verik sotib olamiz. Veliklarni do'stlar, bitta velik sotib oldim, ko'rdinglar mana. Veliklarni bor, unda ustiga bostirib mundoq qilsanglar mana. Velik ko'payadi, ko'rdinglarmi mana? Veliklarni urivini ko'rsatishim, diqqat qilinglar do'stlar, eng muhim joyi. Sizlarda mana hamsterni kolomushni rasmi turishi kerak maytda, mana ko'rdinglarmi? Kolomushni rasmi turmasa, maytda o'yin fake bo'ladi. Tushunarlimi mana? Bu real o'yin bo'lgani uchun mana rasmdagidek kolomushni rasmi turibdi mana. Endi ko'ryapsizlar mana. Endi yana o'ynaymiz mana. Yana race'ni bosib mana yana velik sotib olsa bo'ladi mana. Yana velik sotib olaman. Yana sotib olish joyi bo'lsa, pulim tugadi o'zi mana. Bo'ldi, endi bosib olaman. Endi reisni bosib yana o'yin o'ynaymiz. Xo'p, sal ko'proq vaqt ketadi do'stlar, lekin boshdan aytaman, ushlab turasiz ekranni, ko'rdinglarmi? Ekranni ushlab turish kerak do'stlar. Xo'p, ketdik mana. Yo'l bo'ylab ketdik. Tepada qizil sirlik ham bor, e'tibor bersanglar, o'sha qizil sirlik ham bor. Sizlarni qayerga ketayotganingizni ko'rsatadi. Daraxtga urilib ketmanglar, urilib ketsanglar o'lib qolasiz. 10-chi o'rinda ketyapman mana. 10 TX yozib qo'yibdi. 5-chi o'rin, 3-chi o'rin, 2-chi o'ringa chiqdim. Ko'ryapsizlar, mana oldingi velik ketyapti, urib, bir ursanglar pachalib ketadi. Xo'p, mana shunda ketaveramiz do'stlar, qarab turinglar mana. Xo'p, mana. Birinchi o'rinda kirib keldim yana mana. Birinchi o'rinda olish ekranni bosib turish kerak. Mana yetta bonuslar mana. Yaqa-yaqa qilsangizlar bo'ladi mana. Mana buni ustiga tushdim mana. Xo'p, mana. Yana yutdik. Xo'p, endi qaranglar do'stlar. Xo'p, kutamiz, no thanks ni bosasizlar. Ya'ni baribir reklama chiqadi. Reklama tugashini kutamiz va tepada sekundda bo'ladi mana.
Masalan 3 sekund turibdi do'stlar. 3 sekund tugagandan keyin X ni bosib yuborasizlar. Lekin real aytaman, jonga tegadi reklama chiqib ko'rib. Xo'p. Xo'p, yana belgi sotib olamiz. Belgi, belgi mana to'ldi. Endi qaranglar, belgilar soni bor. 1 yozilgan, 2, 1, 2 yozilgan. 1ni 1 ustiga olib borasizlar mana. 2 bo'lib qoladi. Yana reklama chiqadi. Hozir reklama tugaydi do'stlar. Mana yerdan hozir X ni bosib yuboramiz. Aytib o'tganman videoni boshida juda ko'p reklama ketadi. Hammasini olishga 1 soatda vaqt ketadi. Buni sotib olaman. Qani 2-2, 2ni 2ga qilaman. Ko'rdinglarmi? 2-2 bo'ldi. Yana X ni bosib yuboraman. Level up deyapti. Level oshdi 2 bo'ldi deyapti. Yana belgi sotib olaman. Xo'p, endi yana shu. 1ni 1ga olib boraman. Xo'p, yana reklama chiqdi do'stlar. Bitting qimmat reklamalar seriyasini. Qizvordim, ko'rdinglar? Xo'p. Xo'p, mayda mana hamster borku do'stlar, qizarish kerak. Qizarsa kod beradi. Mana shu hamster qip qizil bo'lib qoladi, tushunarlimi? Hamster qizarsagina kodni ola olasiz, bo'lmasa bermaydi. Xo'p. 2-2 ni 2-2 ga olib boraman. Parashyut kerak emas bizga. 2-2 ani. Yana reklama, aytib qo'yay, boshdan aytaman do'stlar, qit qovaradi reklama chiqiyor. Ana level oshdi. Yana shu 1 2 3 turibdi, yana belgi sotib olasizlar. Pulni yo'q qilasizlar da oxirigacha. Belgilarni ochamiz. Ochamiz. 1 ni 1 ga qo'yamiz. Yana o'tkazib yuborish mana. Yana mana belgini olasizlarda, belgini kuchaytirasizlar. 1 ni 1 ga misol uchun. 2 ni 2 ga mana. 3 ni 3 ga. Ko'rdinglar mana shunday kuchaytirib ketaverasizlar. Xo'p, endi 5 martacha o'ynaymiz. Ketma-ket bo'ldi, belgilar esa kuchaytirmay turamiz. Mana u qizarish kerak. Qizarmasa bermaydi. Hozir 2 marta o'ynadikmi? 5 marta xullas o'ynaymiz, ketdik. Hozir mana 62-chi o'rinda ekanman. Ketdik xullas do'stlar. Xullas tepa qizilni ko'rsatib, belgilar ursanglar bo'ladi. Dangilatib, mana urib yiqib tashlaysizlar bola. Ko'rdinglar? Xo'p, ketdik. Xo'p. Va yiqilib tushdim. Yiqilib tushsanglar no thanks bosasizlar, yana reklama chiqadi. X ni bosamiz. Xo'p, mana yana shu mana ushlab turamiz ekranni, bilasiz, ekran ushlab tursa tez yuradi. Xo'p, ketdi. Menglar uray bir ushlab olsanglar bo'ladi. Mana. Xo'p, dalish ketdik. Xo'p, 28-chi o'rindaman do'stlar. Tepada o'rin yozilgan. Ana o'qib qo'yibdi, TX yozib qo'yibdi. 10-chi TX degani chi degani, ingliz tilida 10-chi degani. Xo'p, mana 1-chi o'rinda kelyapman mana. Tepada 10 dursam, 5 turdim, 5 marta ko'proq bonus beradi. Nima ketdi? Xullas ana no thanks bo'lsamiz. Agar no thanks bo'lmasa, reklama chiqaraveradi. Ana mana no thanks bo'lsa kerak ana. Xo'p. Velik bor ekan, velik sotib olamiz. Velikni 3-3 qilamiz. Xo'p. Mana kalomush qizarish kerak, bonus berish uchun bu qizarishni daragam yo'q. Xo'p. Yana velik sotib olamiz. 4-4ni 5 qilamiz. Boramiz. Xo'p, 5 bo'ldi mana bu. Xo'p, 1da 1 ga olib boramiz. 2 ni 2 ga olib boramiz. 1da 1 ga. 1da 1 ga 2 yana o'tkazib yuboramiz. Mana qiz, mana yaramas, mana chiqdi kod, ko'rdinglarmi? Mana kod chiqdi. Ko'rdinglarmi? Mana qizarish kerak edi, kod chiqdi mana. Kodni olaman, kopiya qilaman. Kalomushni ustiga bosdim, kod chiqdi, kopiya qilaman. Endi hamsterga kiraman. Kopiyani bosdimmi? Qani edi ana yaramas hamster. Mana bu mana hamsterga kiraman, qarab turinglar. Hamsterga kirib, xo'p, mana tasavvur qiling, mana kirdim mana. Mana uni bosib, ustiga bosib, mana kod kirish degan joyi bor mana. Mana shu kod kirish joyiga bosib turib, bitta bosaman, mana kiritaman. Yana qabul qildi, success degan yozuv chiqdi, ko'rdinglarmi? Mana kaltarim soni 5 ta bo'ldi. Mana mashina qaqib olaverasizlar, lekin bu boshqa o'raligini aytib qo'yar, realni gap. O'zi ko'rmay qolsanglar, mana qizaradi. Mana ustiga bosganim uchun chiqdim, undaqa chiqdi o'zi, ko'rdinglarmi? Mana yana davom etaverasizlar-da, yana o'yin o'ynaysizlar, yana belgi sotib olasizlar, belgi urumi 5 masalan. Yana belgilar sotib olasizlar. Yana ochasizlar, mana 2 ni 2 ga qilasizlar. Mana belgilar kuchaytirib. Xullas, mana shu belgi sotib olaverib, kuchaytirib, kuchaytirib ketaverasiz, tushunarlimi mana? Masalan, 3 ni 3 ga mana yana. Yana ko'rdinglarmi mana?
to'rni to'rga, 5ni 5ga, ya'ni virus sotib olish yana mana. Sotib olib, ana shuni kuchaytirib yurasizlar. Keyin yana o'ynaysizlar, yana virus yana kuchaytir, yana o'ynaysizlar, yana kuchaytir. Xuddi mana shu jarayon qayta ketaveradi. Faqat do'stlar, sizlarda Android bo'lsa, men Telegram kanalimdan ko'chirib olay o'yinni, maylim. Agar ko'chirmasanglar Telegramdan, o'yinlarda mana kolomish chiqmasa, mana u rasmi chiqmasa, tamom o'sha o'yingizga befoyda o'qiladi. Videoga like bosib tashlanglar. Telegram kanalimda ko'rishguncha do'stlar, salomat bo'linglar.